Assalamu alaikum aziz qarindoshlar. Bugun 2022 yili 5-ayning 20 kuni juma. 2 haftada chiqadigan, 2 haftada bir qatam chiqadigan videoga chiqishim. Bugun azroq uchurlar bosda yetkazib qo'yay. Bugun tartibini sal o'zgartdim. Oldi bilan o'zimiz haqida to'xtalib, undan keyin boshqa xabarlar ustida to'xtalaman. Oldingi 2 haftasidagi cho'ng xabarlarning birisi 5-ayning 14 kuni, ya'ni oldingi shanba kuni İstanbul'da bir faoliyat bo'ldi. Men Oq bayroq emas, Uyg'ur adabiyotidagi chaqnagan yulduzlar degan temada dunyo Uyg'ur qalamkashlar jamiyati tarafidan va boshqa bir qancha organlar birlashib o'rlashtirgan bir faoliyat bo'ldi. Bu faoliyatni mening anglashimcha nihoyatda muvaffaqiyatli bo'libdi. Muborak bo'lsin. Bu ish uchun kuch chiqargan barliq qarindoshlarga chin ko'ngildan rahmat aytaman. O'tgan qatim deganimdek bu faoliyatga Uyg'ur Project fondi iqtisodiy jihatdan yordam qildi. Hamma chiqimini ko'tarib. Andan keyin bu 2 haftaning ichidagi yana bir cho'ng xabar. Bolalarniki musiqa noti kitobi nashrdan chiqdi. Bu to'g'riliq men o'tgan qatim videoda biroz uchirib bergan. Biz buni 500 dona bostirdik. Hozir İstanbul'daki Tekil Makan kitapxonasiga kirib oldi bu. Agar bular tugab ketib qolsa, keyin yana bostiramiz. Hozircha 500 dona bostirdik. Bu kitobdan kelar hafta Myunxenda ochiladigan Uyg'ur Milliy Kengash yig'iniga mazraq olmoqchi. Bir qism qarindoshlar shu yerdan olaydi buni. Kitap nihoyatda arzon bahoda sotiladi, mening farzimcha. Bu kitobni shu nashr qilishga tayyor qilgan Jinnasda To'xtayev singlimizga chin ko'nglimdan rahmat aytaman. Bu kitobniki barliq ishlarini shu singlimiz o'zi bitirdi. Biz faqat 500 dona bostiradigan chiqimni ko'tardik Uyg'ur Project fondidan. Bizningki kitob chiqarishimizda asosan bu ahvolimiz shu. Biz kitobni tayyorlovchilarga qalami haqqi bu narsani bermaymiz. Ular o'ziniki amgigi bilan qiladi buni. Faqat kitob bostirish va boshqa azroq ishlarga yordam qilyapmiz boshqa kitoblarda. Shunga maosh muvjud chiqdi. Hozir shu sohada ish qilayotgan yana boshqa qarindoshlarimiz bor. Kitoblar pishsa biz davomli nashr qildiramiz. Bu qatim Milliy Kengash yig'iniga yana boshqa 2 kitobni ozroqdan olmoqchi. Bunun birisi 100 yillik marafon degan kitob. Buni biz inglizchadan Uyg'urchaga tarjima qilib, ya'ni keyin bostirgan. Yana birisi Uyg'urlarga qarshi urush degan kitobim bor. 100 yillik marafonni biz faqat so'g'at qilyapmiz. Urushga, Uyg'urlarga qarshi urush degan kitobni sotib olganlarga ham kitobni so'g'at qilyapmiz. Bu kitobni $10 taqatgan o'tganda. Bu qatim shuna qilmoqchi. Biz bu ishlarda shu pochta haqqini chiqaramaymiz. Shu qatim kitobni İstanbul'dan Myunxenga boradi. Uning yo'l kirasi bor endi. Kitobni biz $10 satsak, uniki yo'l kirasi chiqmaydi. Asosan Uyg'ur Project fondi qolgan chiqimlarni ko'tarib qilyapmiz. Bu yoki maqsad pul tepish emas. Chet eldagi qarindoshlar foydalanishini qilyapmiz bu ishlarni. Shunga mush bo'yicha tushunishinglarni umid qilamiz. Andan keyin yana bir xabar. Ata 21 may kuni İstanbul'da yana bir faoliyat bo'lmoqchi. Bu faoliyatning ismi 6 qatimliq Uyg'ur adabiyot osmonida chaqnagan Ayal Yulduzlar nomli ilimchayi va shoira Rahila Kamal va she'r temisidagi anjumani bo'lmoqchi ata. Buni uqtirishini men Facebookga chiqarib qo'ydim. Abaytin ehtimol boshqa yerdan topa olaysizlar. Bo'lsa aşağıya berib qatnashib buni ishini qo'llab qo'ysanglar. Bu qatim boshqa davlatlardan kelgan bir qism mehmonlar bor ekan, xonimlar. Shunga bu faoliyatni sal cho'ngroq qilmoqchi, burun qilib o'sish turgan chog'da. 6 qatimligi burun 5 qatim o'tkazib bo'lgan. Bu ishda singlimiz Amina Sada nihoyatda zo'r kuchlarni chiqaryotdi. Hozir qadar bu ishlarning chiqimlarini o'zgartirib ketdi ekan. 6 qatimliq zalniki haqqini Uyg'ur Project fondidan berdik. Bu faoliyat adi bo'lmoqchi. Shunga imkoniyati bor qarindoshlar berib qatnashib berasizlar.
Andan keyin yana bir deb qo'ydigan gapim, men o'tgangi videoda, oldingi videoda Ramazondagi yan to'plash ishining natijasini men diqqat qilgandim. Shu ishdan keyin yana ikki nafar qarindishimizdan yana pul keldi. Birisi O'rta Osiyodan $300, hani Amerikadan $100. Şuna bularni deb qo'ydim. Yana bir ish 15 may kuni İstanbul Fatih rayonluq hukumatniki tashkilishi va İstanbul universitetniki qo'llashida o'tkazilgan Fatih ideason musobaqasiga Uyg'ur sistem gruppasimi Uyg'ur sistem nomida qatnashib birinchi bo'ldi. Bularniki chiqqan turi nima bu bir narsani men hozir ismini obadan ko'rib olgandim, ismini chiqib qolibdi. Ish qilib bularning chiqqani odam qutqizish mashina odamdek bir robotdek bir narsani chiqibdi ekan. Men aniq ismini qolmabdi, obadan yezib qo'yman deb unutib qolibman, kechiringlar. Ish qilib bu Uyg'ur sistem gruppasidagilar izchil turda Uyg'ur yoshlarini mana shu zamonaviy ilm texnika jihati alohida tarbiyalash jihati zo'r kuch chiqaryotidi. Oqaqidan yaxshi natijalarni qo'lga keltiryotidi. Hozir bularning qilayotgan ishi Uyg'urlarniki yaxshi qarshi olishiga erishishlik. Ular to'xtamay ish qilyotidi. Bularniki ajriga ko'p rahmat. Shundaqla bu qatim erishgan natijasiga muborak bo'lsin. Yana bir deb qo'ydigan ish, Amerika Uyg'ur birlashmasidagi saylim bo'lmoqchi. DC rayonidagi, Amerikaning poytaxti DC rayonidagi qarindoshlar imkoniyatini yor bersa qatnashib bu ishniki bir o'ng'ish o'tkazilishiga yordam qilgan bo'lsanglar. Yana bir deb qo'ydigan bir gapim, bir qism qarindoshlar diqqat qildinglar. Men yaqinda Facebookda odamiylik sifatlarini haqida yozilgan, burungi yozilgan maqolamni parchalab Facebookga chiqaryapman. Hozir odamiylik sifatlariniki 19-sini chiqardim tunugun. Vaqtinglar bo'lsa bir o'qib beqinglar. İnsanlar uchun bilim bek muhim. Agar o'zi qilmoqchi bo'lgan ish haqida bilim bo'lmasa, o'ziniki nega ketayotganligini bilolmaydi, qanday qilayotganligini, nega ketayotganligini bilolmaydi. Bu yerdagi odamiylik sifatlar asosan har xil tashkilot liderlariga, boshliqlariga qaratilgan, lekin har bir odam o'zi uchun lider. Ashta bu boshqa har bir shaxslarga men aytib mos keladi. Hozir 19 ga keldim. Oxirdaroq bu ishlarni, bu maqolani nima uchun yozganligim to'g'riliq to'xtalib o'taman. Bo'lsa o'qib beqinglar. O'qib o'zinglarga shu sifatlar bo'yicha o'zinglarni bir baholab beqinglar. O'zinglarni va o'zinglar ergashayotgan boshqa kishilarni baholab beqinglar. Ularda shundoq adamiylik sifatlardan qanchalik bor ekan, o'zinglarda qanchalik bor. Agar lider bo'lgan bo'lsanglar, bir dansab beqinglar. Bu uzun muddatlik tadqiqot natijasida yozilgan bir kitobdan xulosalangan mazmun. Bu manbalar to'g'riliq men keyin ayrim to'xtalaman. Mazmunni belki isil, ayni vaqt kitobni qayta o'qib, anikin bir kitobni bir maqola qilib yozib chiqqan. Bu vaqtda keyin ayrim to'xtalaman. Bo'lsa o'qib beqinglar. Hozir bir singlimiz shu mazmunlarni ovoz qilib, uni video qilib tayyorlab bermoqchi. Xudoyim bo'lsa, pat arada bu ishlar chiqsa, keyin buning ovozli nusxasini anlay olasizlar. Herhalde bu ishga biroz ko'ngil bo'lib qo'yinglar, o'zinglar foydasini ko'rsizlar. Endi bu hafta NASA to'g'riliq ishki xabarini deb qo'ymoqchi. Uniki birisi Amerika kongressidan yaqinda shu UFO uchar taqsa haqida bir isbot berish yig'ini o'tkazdi. O yig'inda Amerikaniki munosabatlik amaldorlari, mushlarga mas'ul, harbiychilik mushlarga mas'ul bir amaldori isbot berdi. Ashning bilan bu uchar taqsiniki gipi yaqinda sal ko'payib qoldi yana. Hozir nima ish bo'pti desanglar?
hozir Amerika harbiy organining qo'lida mana shu uchar taxsa haqida egallagan uchurlardan 400 atrofida uchur bor ekan. Uchar taxsa ko'rindi deganga oid ashta uchurdan 400 parcha uchur bor ekan. Lekin 2021 yil chiqargan dekretga asoslangan chog'da bularning ichida tashqi plantadan kelgan odam bilan munosabatlik hech qanday dilot qolmabdi. Hozir qadar tekshirishning natijasiga asoslangan chog'da yer sharining sirtidan boshqa bir jonliqlarniki uchib kelganligi haqida hech qanday uchur qolmabdi hozir qadar. Fakt yo'q bu jihatda. Ammo ba'zi bir hadislar bor ekan, uni hozircha tushuntirolmaydi ekan. Bu zodi tashqi plantadan kelganmi, zodi qanday ish buni tushuntirolmaydigan ba'zi ahvollar bor ekan. Tushuntirilganlarning ichida tashqi plantadan kelgan jonliqlar haqida isbot yo'q. Andikin hozir shu yer sharining atrofida ko'ringan uchar taxsiga o'xshash narsalardan yer sharidagilarga bir aloqa uchur kelmabdi. Sizlar kurishyapti yoki u bu deganda uchur kelmabdi. Andikin Amerikami ularga ularni aloqalash uchurini mandirib boqmabdi. Sababi nima desa, u uchar taxsidagi narsalarniki hammasida jonliqlar yo'q. Faqat shu uchar taxsidagi narsalar ko'ringan, lekin uning ichida hech qanday bir jonliqlar borligi haqida isbot yo'q. Ashta bo'lish uchun Amerikami ularga xabarlash uchurini mandirib boqmabdi. Shunga bu qatimki isbot berish yig'iniki umumiy ahvolim shundaroq, qisqacha ahvolim shundaroq. Andan keyin yaqinda chiqqan yana bir xabar 5-oyning 2-kuni Amerikaniki mamlakatlik ilm-fan akademiyasiniki jurnalida bir maqola chiqdi. Bu maqolaniki mazmuni nima desanglar, endi hozir cho'mpartallash bo'lib, koinot barpo bo'lib, koinot kengayotqali 13 milliard 800 million yil bo'ldi hozir. 13 milliard 800 million yil bo'ldi. Hozir koinot to'xtamay kengayotdi. Bizniki bosh idoramiz bo'lgan Kaliforniya Texnologiya instituti 2014-yili bir ilmiy doklad e'lon qilgan. Bu dokladda ular shu koinotniki kengayish suratini hisoblab chiqib shuni e'lon qilgan. Men shu yilisi mushu yoqda bir uyg'urcha maqolani yozgan. Bu maqola hozir ma'rifat torbetida bor. Buniki adresini men shu videoning ostiga qo'yib qo'yaman. Qiziqadiganlar ko'rib olsanglar bo'ladi. Endi hozirga qadar koinot haqida 3 xil faraz bor. Uning birisi koinot to'xtamay kengayib mangadi degan faraz. Ikkinchisi koinot kengayib ma'lum bir vaqt kelgan joyda to'xtab qoladi. Shu holatni saqlab mangadi degan faraz. Uchinchi faraz koinot ma'lum bir vaqt ichida kengayib mengib, undan keyin to'xtab, undan keyin oqsi yanada kichiklaydi. Kichiklar keyin yo'qolib ketadi degan mesela 3 xil faraz bor. Ma yangidan chiqqan ilmiy maqolaniki ko'z qarashi nima ekan desanglar, yana 65 million yildan keyin, taxminan 65 million yildan keyin koinotniki kengayishi to'xtaydi deydi. To'xtab, yana 100 milliondek vaqt o'tgandan keyin koinot tarixga kichiklashga boshlab, yana necha milliard yillardan keyin koinot bir nuqtaga kelib qolib yo'qaydi, o'lib ketadi yoki qaytadan tug'iladi deydi. Endi bu bir ilmiy maqola, lekin o'tirib qo'yilgani bir ilmiy faraz. Uni isboti yo'q hozircha. Ashta bo'lsa-mu, albatta men degan 3 ehtimollikning 3-chisini o'tirib qo'yildi. Bu yaqinda bir cho'ng xabar bo'ldi. Buni ehtimol bir qismini anlagan bo'lishinglar mumkin. Endi 65 million yil insonlarniki hayotidan silashtirgan chog'da intayin uzun vaqt. Biz eng uzun bo'lsa bir 100 yil yashayolmaymiz. Lekin koinotniki vaqti bilan hisoblagan chog'da bu intayin qisqa vaqt. Bundan 65 million yil burun
yer sharini bir intayin cho'ng tosh so'qib o'tgan. Shu sababdan butun yer shariga o't ketib, dinosaur yoki dinozavr degan maxluq hayvonot o'lib ketgan yer sharidan. Bu to'g'risida bilishlarni qilgan. Ashta boshqa bu 65 million yil degan koinotniki tarixi bo'yicha qaraganda intayin qisqa vaqt, lekin bizniki ömrümüz bo'yicha qaraganda intayin uzun vaqt. Endi insonlar biz hozir yashayotgan insonlar mustaqillik koinot kichiklab yo'qolib ketadi ekanda pek ensirab ketmasak ham bo'ladi. Hozirgi cho'ng masala koinot kichiklab yo'qolib ketishdan allaqachon burun insonlar yer sharini vayron qilib o'tishi mumkin. Sendeki xabarlarda bir dağınlık Angliyadaki bir alim vardı, Stephen Hawking deb. O kişi ölüp ketdi, neticeden aldı da. Bu adamniki digini, eğer insanlar yer şarını hazırkıdak veyran kılıverse, insanlar yer şarında yine 1000 yıl bilen 2000 yılındaki vakitte yaşayalış mümkün. Ondan keyin başka bir planetaga köçüşke mecbur oluş mümkün degan ko'z qarashni o'tirib qo'ygan bu adam. Şuna amaliyotda yer sharining ömrü 65 milyon yıl yoki 100 milyon saqlayolmaydi. Odamning gapi bo'yicha bo'lgan chog'da. Hozirmi yer sharida qanchalik tez o'zgarish bo'layotdi hammamiz bilyapmiz. Bu to'g'riliq yer sharidagi sharoitning nacharlashishi haqida aniq uchurga erishish uchun NASA'mı to'xtamay yangi ishlarni qilyotdi. Men bu yaqinda bir teleskopniki ishiga qatnashdim. O teleskop şu yer sharining o'xshamagan yerlardan chiqayotgan karbon dioksid istutak mushlar nereden chiqyotdi, qancha chiqyotdi, mushlarni butunlay o'lchab chiqadigan teleskop. O teleskopni ikki darajada qo'yib turdi. Shunga bu vaqtda nurg'un ishlar elib beryapti. Herhalde bu yerda koinotniki o'zi tabiiy holda yo'qolib ketishdan burun insonlar yer sharini allaqachon yo'q qilib o'tishi mumkin. İnsanlar yaşayamayacak qilib qo'yish mumkin. Boshqa bir ehtimollik bor. Endi abetin maaşını men bir nazariya dedim. Bu nima desanglar? Nimada dark energy, qorong'u energiya degan bir uqum bor. Hozir yer koinotniki to'xtamay kengayishiga sebepçi bo'layotgan narsa shu qorong'u energiya yoki qorong'u kuch. Bu bir tabiiy kuch emas. Yer sharida 4 kuch bor. Koinotda 4 xil kuch bor. Tabiiy kuchlardan tortish kuchi, elektromagnetlik kuch, kuchli kuch va ojiz kuchlar 4 kuch bor. Bu yerdagi qorong'u kuch degan kuch mana o'xshash tabiiy kuch emas. Uning ustiga bu kuchni mohiyatini kişiler hozirga qadar bayqab bo'lolmaydi. Bu vaqtda NASA'da bu to'xtamay ishlarni qilyotdi. O'tganda James Webb Allen teleskopi qo'yib berildi. Hozir uni tangshlash bosqichida u. Ash teleskopning bir vazifasimi mush qorong'u energiya, qorong'u kuchning nima ekanligini to'g'riliq tekshirish etib berish endi. Qidashning birisi shu. Shunga bu jihatda bayqalmagan nurg'un narsa bor, insonlar tushunolmaydigan. Ashta bo'lgani uchun maqolda o'tirib qo'yilgan narsa rast şunak bulamdı, bomamdı, hozir bir narsa diyemeyiz. Endi üzerime kadar bir narsani deb qo'ydim. Tünögün Facebook bilan chiqarib qo'ygandim. Bu yil 2-oyda Yaponiyaniki Erkinlik degan jurnalniki muxbiri men bilan suhbat o'tkazgan 2-oyniki 28-kuni. Keyin ular asosan meniki degan gaplarimni naql keltirib bir doklad tayyorlab shu yaponcha jurnalga bosdi. Erkinlik degan jurnalga. Undan keyin inglizcha nusxasini o'zlarining torbetiga chiqarib qo'ydi. Men bularning torbetiga o torbetin uchurlarini bergan Facebookda. Tünögün bir bana bir Yaponiyadan bir pochtadan bir xat keldi. Açsam şu jurnaldan ikkisi chiqdi. Ikki nusxa o'xshash jurnalniki, meniki men to'liq maqolani bosgan nusxasi ekan. Unda ikki nima aytibdi, undan keyin yana bir Yaponiyaniki diniy haqida bir yana bir ingliz kitobni aytibdi. Bu jurnalniki meni maqolam bor. Varaqaga bir yeşil plastik narsani qistirib qo'yibdi, meni izlab og'rib ketmasin deb. Undan burun ularniki meni men bilan suhbat o'tkazib,
mush maqolani tayyorlaganligi uchun menga hozircha qalam haqqim bergan bo'la. Endi men bir narsaga hayron qoldim. Men hozir qadar chet elniki jurnallar bilan suhbatlarni andamunda o'tkazib turib kelyapman Yevropanikilar bilan. Menga birasi yoki qalam haqqim bir faqat emas, yoki jurnallarni o'tib bir faqat emas, Yaponiyalarniki ma astoydiligi meni yamriqatdan ta'sirlantirdi. O jurnalni chetaq bir parcha xatmi bor inglizcha. Xat yozib o'tibdi, menga rahmat aytib. Sizniki shu hozirgi Uyg'ur masalasidagi o'zingizning ideyasini biz bilan o'rtoqlashganing ko'p rahmat. Bizniki davomli sen bilan suhbat o'tkazishimiz bor. Sen bilan bu suhbat orqali bir qism muhim narsalarni bilib oldik degan bir parcha xatni yozibdi. Shuni buni deb qo'ygim keldi. Yaponiyalarniki bu ne kadar bir islam millat ekanligi. Ben davomli ta'sirlanman bularning ishlaridan. Maishdan bir ta'sirlandim, shunga buni deb qo'ygim keldi. Endi hozirgi xalqaro cho'nroq xabar nima bu BDT'niki kishilik huquq boshlig'i Michel Bachelet degan xonimniki Xitoyga bordiganligi va Sharq Turkistonga bordiganligi jazmlashdi. Bu tunugun bu haqda rasmiy maqolalar chiqdi. Bu xonimniki berishniki bizga kelgan foydasidan ziyni cho'ng bo'ladi. Ashta boshqa men Twitterda to'xtamay buni qarshi bir narsalarni chiqarib keldim hozirga qadar. Dunyo qultimi 13-sla Jenevada bir cho'ng namoyish ulashtirdi. Bunu Avrupa'dan, Avustralya'dan tatip, Anjiraq'ta, yani Avustralya'dan tatip, Kırnaş'a kilip bu namayiş katnaştı. Bu işe kadar ben Dünya Uygur Kultuğu'ya ve açtak her kaysi caylardan erinmey vaktlerini, pullarını çıkarıp kilip bu namayiş katnaşkan kardeşlerindeki hemisiga rahmet eytemen. Bu işlerde Uygurlar kuldan kegeçlerinin hemisini kıpbek vatımız hazır. Kıpbek vatıdı. Lekin az ünüm bəmidi bu xanım yine bağmakçı betin deginimdek buniki paydasının ziyini çoğun BDT'den Uygurlar hakkında tayarlagan bir doklat vardı. Bu nasıl ötken yıl 12. ayda 9. ayda bitken 12. ayda ilan qilmoqchidi. Hazır kadar ilan qilmadi. Yani bu seferin kısa ihtimal bu doklat ilan qilinmay yo'qolib ketishi mumkin. Şu bir endişe bor endi. Şuna bu işler bu vatıdı. Anamdakin 13. May günü yeni bir haber çıktı. Bu ne mi desenler Amerika'nın kongresinde komünizm kurbanları institutda işleydiğen, fonda işleydiğen bir kişi, danlık bir kişi, insanların ki, Xitay'ın ki adamların işki azası hodisi hakkında bir ispat verdi. Bunun da deyişçe şu ceza lagerlarına sulangan adamdan Xitay hükümeti her yılı 50 bin adamını öldürüp 150 bindek işki azasını setvatıdı deydi. Yani bir adamdan adette 2 yoki 3 xil işki aza edindiyken aştaq bolganda yıllığa 50 bin adamını öldürse bula 150 bindek işki azalarını satalaydı ekan endi. Müştorluq bir ispat berdi. Masalla oturuq chiqishga başladı. Bu endi burul chiqish kerakdi, ancha chiqib bo'lmadi. Men to'xtamay deb kelayotgan bir narsa Xitoy hukumati shu jazo lagerlariga turmalarga solingan Uyg'urlardan 2 million 100 mingdak odamni ishga akatgan bo'lar. Ularniki aktivistiki bir maqsad ularning ishga jazosini setish. Ashtaqda shunga yilliga 50 ming deb turmaydi. Menimcha bu amaliy ahvoldan tuyan endi xalqaro medialarniki yoki mashaq hukumat boshqa tashkilotlarning hammasi biroz konservativ keladi, yolg'on bo'lib qolmasin deb. Shunga amalisan bundan ko'p jiq bo'lishi mumkin, ammo mashaq bir xabar o'tirib chiqdi. Bu endi boshqalarniki chet eldagi tashkilotlarning og'zidan chiqyotdi. Shunga bu Uyg'urlarniki beşe kelgan fojiani dunyo anglitishadagi bir ilgirlash. Endi Xitoy haqida ozroq to'xtalaman. Hozir Xitoy haqida cho'ng xabarlar jiq, nihoyatda jiddiy xabarlar chiqib bordi. Har kuni degandek. Uniki ichida cho'ngroq xabarning uchi bor. Uniki birisi yaqin yoqi
Xi Jinping'niki Xitoydagi gazetlarniki bosh betiga chiqishi zo'r darajada ozayib, Li Keqiang'niki zo'r darajada oshdi. Li Keqiang degani hozir Xitoyniki nimasi boshbaqani. Shunga buniki oshdi. Ashanga qarab hozir endi Xi Jinping bu Xitoy hukumatidagi huquq kurashida Xi Jinpingning kuchi biroz ojizlab, Li Keqiang'niki kuchayotdi degan farazlar bor. Buni men nazar tushundiraman. İkinci çoğun xabar Xi Jinping mana necha kunning oldida hozir jiddiy ig'ir kasal bo'lib, ikki xil kasal hozir balnisga yetib qoldi degan xabar chiqdi. Shu sababdan bu yaqinqi Xi Jinping to'g'ri chiqqan xabarlarda uniki naq maydon yoki yangidan tortilgan rasmlari chiqmay, burun bir yildan burun tortilgan rasmlarni ishlatib ular xabar chiqaryotdi. Analizlarniki deyishcha endi uniki bu Xi Jinping bo'lgan kasaldan ikki ig'ir kasal bor ekan. Uning birisi mingga qon tushish kasali. Shu sababdan o'tgan yil 11-oylarda kechiringlar. O'tgan yil 11-oylarda bir qatim balnis yetib yiqibdi ekan bu. Bu xabarni Hindistonniki bir inglizcha mediasi bir xabar yozdi bu haqda. Ondan keyin ikkinchi kasali shu yaqinda pash bo'lgan oshqozon osti bezi rakkan bu 3-chi darajaga berib qolibdi hozir. Ashta bu boshqa hozir balnisda degan xabarlar chiqdi. Ikkinchi kasal to'g'riliq men g'arbniki medialarni izlab baqdim, bu to'g'riliq xabar topolmadim. Lekin Xitoyniki ba'zi analizchilar buni aytib kuchli darajada intan jiddiy cho'ng xabar deb tunugun bularni e'lon qildi. Bu ishda qanday bo'ladi bundan keyin bilamiz. Endi agar Amerika Xitoyniki kompartiya hokimiyatini yiqitmoqchi bo'lsa, mundaq 4 ishni qilish kerak. Ba'zi analizlarning o'tirib qo'yishicha, uning birisi Xitoyniki shu internet tor teminini o'rib tashlash kerak. Ikkinchisi Xitoy bilan bo'lgan savdoni Xitoy davlatidagi kishilik huquq ahvoli bilan bog'lash kerak. Burun Amerikada ishtaqdi, keyin Clinton evatgan shu burungi ahvolni asliga keltirish kerak. Uchinchisi Xitoy kompartiya hokimiyatiniki rahbarlarining chet eldagi boyligining hammani to'ntirish kerak. Bu Amerikadagi boyligini o'z ichiga oladi. Ashta qilib keyin Xitoyniki kompartiya hokimiyati ag'darilgandan keyin bu boyliklarni Xitoyning fuqarolariga taqdim berish kerak. Nima desa, bu Xitoyniki hokimiyatining hozirgi rahbarlari asosan xalqning qinni so'rab to'plagan boyliklar bu. Ashta bu boshqa ular qaytarib berish kerak. To'rtinchisi Xitoyga yuqori texnologiyalarni eksport qilishni to'xtatish kerak. Bu 4 ishni qilish kerak degan farazlar o'tirg'a qo'yilgan. Endi yaqinda Amerika Rusiyaniki chet eldagi Rusiya amaldorlarining chet eldagi boyliklarini butunlay to'nlatdi. Amerika emas, Amerika va Yevropa birliklarining hammasi Rusiyadagi cho'ng rahbarlarning chet eldagi boyliklarini to'ntib etdi. Shunga mushu o'xshash ish Xitoyga bo'lishi kerak degan faraz bor. Bu yerda nayt muhim bir ish bor. Xitoy zodi Tayvanga hujum qilmamdi. Xitoy kompartiya hokimiyatining beshidagi kishilar Xitoyning fuqarosi nima kunni ko'rdi, Xitoyning iqtisodiy nima bo'lib ketdi, bularga ancha parvo qilmaydi. Bular o'zlari o'lguncha qanchalik hissiyotadigan boyliklarni to'plab, o'g'irlab, bularni allaqachon chet elga chiqib bo'lgan. Shunga bu Xitoy hokimiyat beshidagilar chet eldagi shu boyliklarini Xitoy davlatiga qaytarib ekmoqchilik Tayvanga hujum qilmaydi. Sababi nima desa, Tayvanga hujum qilsa, xuddi hozirgi dunyoniki Rossiyaga qo'llangan tadbirni Xitoyga qo'llansa, bular butun boyliklarini olib qoladi. Bu yo'lni Xitoy hokimiyatining beshidagida ma'maydi. Bu bir mustaqbil cho'ng bir haqiqat bor bu yerda. Endi ma gapni deyishimlik sabab
bu yıl 3. ayda Xitoy hukumati bir hujjat chiqarib, Xitoydagi ministr darajalik rahbarlarniki chet elda uy va boshqa boyliqlarniki bo'lishini butunlay cheklabdi. Demak, buningdan chiqolmaydi ekan. Hozir endi umumyuzlik chet eldagi boyliqlarni Xitoyga yandirib kirish bir to'lqin qo'zg'alishi mumkin. Bu ahvol nima yuz berdi deganda, albatta men degandek, agar tayamli urushib qolsa, o'zlariniki mollarini xuddi Rossiyaniki o'xshash chet elda to'g'nab qilishidan oldinish uchun bo'lishi mumkin. Shunga bir hujjat chiqibdi. Shunga bu sohada ba'zi ishlar epirilyapti hozir. Ana keyin yana bir cho'ng ish. Hozir qadar men shu Xitoyniki 11-yilda ochilgan 20-qurultayda Xi Jinping boshqa yangidan taxtga o'tirmoqchi bo'lgan yoki o'zining hozirgi huquqini saqlab qolmoqchi bo'lganligi to'g'riliq burundan sizlarga deb keldim. Sizlarning xabaringlarda bor. Bu yerda bir qancha bir masala bor ekan. Bu masala nima desa, Xitoyniki asos qonunida partiya sekretari 2 navbatdan ko'p bo'lsa bo'lmaydi ekan. Aslida davlat raisimi 2 navbatdan ko'p bo'lsa, 2 qatamdan ko'p bo'lsa bo'lmaydi. Shunga Xi Jinping bu davlat raisi haqidagi Xitoyniki asos qonunni o'zgartdi. Bundan sizlarning xabaringlar bor. Xi Jinping 2 qatam navbat rais bo'lib bo'ldi. Shunga 3-chi qatam rais bo'lishniki tayyorligini qilib bo'ldi. Lekin partiya sekretari haqida bu to'g'ri hech qanday ish yapolmaydi hozir qadar. Ashta bo'lgan uchun 20-qurultayda Xi Jinpingniki qaytadan partiya bosh sekretari bo'lish ehtimolligi yo'q hozircha. Shunga nima yuz berdi deganda, Xi Jinping bu qatam partiyaniki bosh sekretari bo'lmay, partiyaniki raisi bo'lish ehtimolligi kuchli. Partiyaning raisi. Bu qanday gap desanglar, Xitoyniki qonunda partiyaga rais qo'yish moddasi bor. Ashta bo'lg'ashqa 60-yillarda Mao Zedong Xitoy Kompartiya markaziy komitetiniki raisi bo'lgan. Deng Xiaoping bo'lsa bosh sekretari bo'lgan 60-yillarda. Shu vaqtlarda Mao Zedong Deng Xiaopingdan norozi bo'lib, keyin Deng Xiaopingni og'dirib o'tgan. Deng Xiaoping o'lgandan keyin, Mao Zedong o'lgandan keyin Hua Guofeng chiqqandimi, shu odam partiyaniki raisi bo'lib ekan. Hua Guofengniki hech qanday amaliy huquqi bo'lmagan, u bir yugash odam. Nima deymiz? Hech qanday bir tarix to'pisi yo'q, faqat Mao Zedongniki bir gapi bo'lib qolgani uchun uni qisqa umr ko'rdi. Deng Xiaoping chiqib uni o'rvatdi butunlay mumkin. Ish qilib Xitoy Kompartiyasining tarixida rais qo'yish ishlari bo'lib qolgan ekan. Endi ashta bo'lgani uchun bu qatim Xi Jinpingniki bosh sekretar bo'lmay, rais bo'lib qilish ehtimoligi tan kuchli. Ashta bo'lganda partiyaniki raisniki huquqi bosh sekretarniki huquqidan jiq eshib ketadi ekan. Hozir xabarlarda bor, Xi Jinping bosh sekretar, uning ostida 7 Zhengzhi Changwei deydi. Dan 7 odam bor. Bular ishni birga qiladi. Aslida raisni qo'ymaslik kollektiv rahbarlik qilish yo'lini tutishniki bir tadbir ekanlik aslida. Biroz kollektiv rahbarlik qiladigan ish bor ekandik. Muhim ishlarda shu Xi Jinping va 7 Zhengzhiniki doimiy hayotlari bilatashimiz bo'lmay ekandik. Lekin rais bo'lsa, raisniki huquqi bak yuqori bo'ldi ekan, bosh sekretardan anadagi asosan nima diktatorliklar ekan. Diktatorliklar ekan, shunga bu ishlarniki mashtaq bo'lishi Xitoyniki siyosiy tuzilmasiga nisbatan aytganda yana bir cho'ng chekilish bo'ldi ekan. Lekin hozirgi ehtimollik intayin kuchli. Ashtaq bo'lganda bu nima bo'lib yaqinda endi Likachang xabarlarga ko'proq chiqib, Xi Jinping ozroq chiqishga boshladi. Bu yer degancha nisbat jihatdan qanchada Xi Jinping yana mutlaq yuqori o'rinni egallaydi. Bu yerda nisbiy deyilayotgan gap. Burun Likachangni qat'iy hech qanday xabarlarga chiqarmagan. Nima qilishidan qat'iy nazar. Bu qatim chiqiribdi, anaka yaqinda nima Likachang Xitoyniki bir yeriga bir tekshirishga borgan. Tekshirishga berib, u va uning bilib borgan kishilarniki hammasi hech qanday mos taqamay yuribdi u yerda. Hozir Xi Jinping
Xitoy virusini nolga aparaman deb butun davlat bo'yicha qattiq tadbir qo'llanayotgan chog'da Li Kechangniki mundaq yurishi Xi Jinpingga qarta ko'targan bir isyon deb tushunishga bo'ladi ekan buni. Aştaq bir sadaq qilitishi, yana birisi nisbiy holda Li Kechangniki xabarlar ko'proq chiqishi. Bu nima ish bo'ldi degan chog'da Li Kechang bilan Xi Jinping o'rtasida bir kelishim bo'lgandek. Bu kelishim nima deganda Li Kechang Xi Jinpingniki Xitoy Kompartiya Markaziy komitetiga rais bo'lishga yo'l qo'yib, o'zining o'rnini ma'lum darajada saqlab qilish. Mushtaq bir kelishim bo'lgandek. Aştaq bo'lganda o'zining o'rnini qanday shaklda saqlab qoladi deganda 3 xil ehtimollik bor. Bu Li Kechang Wang Yang bilan yaqinkan, Wang Yang bilan yaqinkan bir bo'lsa, Wang Yangni muhim o'ringa chiqarib qo'yib, masalanga Kompartiya Markaziy komitetiniki bosh sekretari qilib qo'yib, o'zi pensiyaga chiqish. Pensiyaga chiqib turib, Wang Yang orqali o'ziniki huquqini davomli joriy qildirish. Burun bunda ishlarni qilib qoqqanlar bor, Jiang Zeminga o'xshash masalanga. İşte başka şuna bir yol tutuşum mümkün. Bu biraz pakizrak yol deydi. Yoki ikincisi, o'zi bosh sekretari bo'lishi mumkin. Ya'ni Xi Jinping rais, partiyaning raisi, Li Kechang partiyaniki bosh sekretari bo'lishi mumkin. Uchinchisi, Li Kechang xalq qurultayining raisi bo'lishi mumkin deydi. Uchinchi ehtimollik biroz to'yinkan, nimishqa degan chog'da hozirgi xalq qurultayiniki raisi Xi Jinpingniki yaqin ekan. Xi Jinping o'zining yaqinini u yerdan chiqarib, u huquqni Li Kechangga ittifoq komitetidan chiqqan kishilarga berishi ehtimolli cho'ng emas deydi. Ishqilib, mana shu xil ehtimollikdan birisi bo'lishi mumkin. Endi yana bir qancha muhim narsalar bor, buni eslatib qo'yay. Shu 4-iyun voqeasidan keyin 1989-yili 4-iyun voqeasidan keyin Xitoy hukumatida bir cho'ng silkinish bo'ldi. U nima degan chog'da biz siyosatni islohot etmasak bo'lmaydi ekan. Xitoyniki siyosiy tuzumini o'zgartsak bo'lmaydi ekan. Agar siyosiy tuzumini o'zgartsak, Xitoy kompartiya hokimiyati o'lib ketadi ekan degan masalada bütün Xitoy kompartiyasidagi boshqalar bir o'rtaq tushunchaga ega bo'ldi bular. Ashta boshqa bundan keyingi ishlarning qanday bo'lishidan qat'iy nazar Xitoyniki siyosiy tuzumida islohot yoki o'zgarish bo'lish ehtimoli cho'ng emas. Shuningdek bu jihatda ancha cho'ng umid kutib olmaydi, mening farzimcha hozircha. Bu bir ish. Ikkinchi bir ish, o'tgan haftada men dedim, Xi Jinpingniki davomliq Xitoyda eng kuchli odam bo'lib turishi ehtimol biz uchun foydali bo'lishi mumkin. U nimish qiladi deysan desanglar, Xi Jinping ishlarni hozirda qilaversa, Xitoyniki iqtisodiy nihoyatda og'ir darajada tuvallab, vayron bo'lib, oxiri Xitoy kompartiya hokimiyatiniki o'lib ketishiga ilib berishi mumkin. Bu ishni qila oladigan menimcha Xi Jinping bor deb o'ylayman. Bu chiqib ketib qolsa, Xitoylar bu jihatdagi ishlarni biroz o'ngishib olamdi, belgili olmaydi. Shunga bu nuqtani bir deb qo'ydim. Endi o'z ishimiz to'g'riliq kelsak, Uyg'ur millati 2014-yildan keyin nihoyatda og'ir kunlarni o'z beshimizdan o'tkazdik. Xitoy hokimiyati 2014-yildan boshlab lager yasadi. Nihoyatda ko'p sonli Uyg'urlarni tutib suladi. Mening uchurim bo'yicha aytganda 9 million. Mana 9 million degan gap yopiqlar erkalik jurnaliga bosgan mazmundami bor, ular shu bo'yicha e'lon qildi. Biz 9 milliondek adamimizdan ayrilib qoldik. Bu odamlar turma, lager va majburiy emgak zavodlarida sulinib ketdi. Ondan keyin bir qism ularni ishga ketib ketdi. Mening sonimda 2 million 100 ming. Ondan keyin Uyg'urlarni og'ir darajada o'ltiribdi. Bu son meniki uchurimda 1 milliondan ko'p Xitoylar o'zlari o'ltirayotgan va Xitoyniki og'ir izishi tufayli o'lib ketgan kishilarning soni 2014-yildan keyin 1 milliondan oshdi. Endi Xitoylar bir qism lagerlarni chiqishga o'tdi. Buni yaqin xabarlarda oldinglar, Uyg'ur axborot markazining xabarlarida va boshqa yerlarda. Mening farzimcha
Şu g'arb medialarda rasmlari chiqqan cho'ng lagerlarni chaqyotidi bular. Yani birisi tapmaq oson bo'lgan lagerlarni chaqyotidi. Ashla qilib Xitoy o'ziniki aslidagi planiga asosan yetib bo'ldi va davomlashtiryotidi buni. Bizga og'ir ziyon bo'lib ketdi. Uyg'urlarniki, chet eldagi Uyg'ur tashkilotlar va faoliyatchilarniki qo'lga keltirgan natijasiga sal qarasak bo'lmaydi. Men o'tganda dedim, biz intayin ojiz, chet eldagi sonimiz intayin oz. Ashundoq turib, Uyg'ur faoliyatiniki xalqaro mediadagi tutgan salmiqi, andikin chet el hukumatlaridagi muzokara qilinish, qaror qilinish ahvoli va ba'zi tadbirlar ahvoli boshqalar qaraganchada ko'p yaxshi bo'ldi. Masalan, Tibetliklar turganchada, Tayvanlik, Hong Konglik Tayvanliklar turganchada va boshqalar turganchada bizning ahvolimiz ko'p yaxshi. Bu jihatda chet eldagi Uyg'ur tashkilotlari va faoliyatchilar, barliq qarindoshlar o'zimizning qanchalik faxrlansak bo'ladi. Lekin biz tekçi vatandaşlarını kutulduramadık. Vatandaşlarınki nazarda biz ulanınki nemisi, ne deyimiz, azatlık yultuzu. Açta qaraydı bizge. Şuna bu cihetki özümüzdeki mesuliyetini bundaki unutup kalsak olmaydı. Biz boşap kalsak olmaydı. Anadaki şuncacık işler bulup, gerçi kanun layısı, karar o bu degan işler köp bulup en ahir kelgan chaqda vatandagi zulm to'xtamaydi. Uyg'urlarniki irqiy qirg'inchilik to'xtamaydi. Buningdagi nurg'un ishlarda biz yana o'zimizga tanishga to'g'ri keladi. Shunga bu jihatdagi ishlarni qat'iy esimizdan chiqarib qo'ymaydi. En oxirida deydiganim Kalnur to'rbeti yaxshi mengyotdi. Yaxshi xabarlar bor o'tganimizlarga dedim. Bo'lsa qo'llab qo'yinglar. Mana bu to'y qilish o'ziga jo'r tepish yo'lida tirishayotgan qarindoshlar biroz vaqt ajratib, buni undan foydalanib qo'llab qo'yinglar davomli qilib bitta qo'yim keldi. Xudoyim bursa agar kelar haftaning oxiridagi Uyg'ur Milliy Kengash yig'iniga borsanglar, shu yerda ko'rishamiz. Bu damsa bugungi dadag'alarim shunchalik. Yana bir qatam ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh, Allohga omonat.